Kilo akıcı 30 kiloyu kurtaradı. Aha. Bitti zar yetkide 60-70 kilometre geç yuradı. Aha. İçeride viberlarımızı. Kilo viberlarımız. Aha. Ha? Bularımız içinde peçkeleri bor ekki. Ha demek o zaman kışt günü de kışt günü de sıkını peçkeleri yan bor bana. Ana. Benim ola kurtarsa yan bor adı. Ana ki. 5 milyar asfalt. Benim ola 150 milyar kutu bor adı. Ha demek benim ola 150 milyar tapsa bor adı. Zaka. Kilo geçe kutu. 2 kilo geçe kutu var orada. Bitta zaryatda bu ham 80 kilometr yuraveradi. 80. Biz keyingi do'konimizga kirdik, keyingi bo'limga juda ham assortiment ko'ryapsiz. Har bitta insonni o'zini orzusi bo'ladi, ota-onasi umra safarga jo'natish va birgalikda borishni xohlaydi. Shu orzuingizni biz bilan bilgan amalga oshiring. Telefon raqamlarimizga telefon qiling. Eng asosiysi ishonchli. Assalomu alaykum barchaga. Rashan TV kanalini qadrli obunachilar. Do'stlar, juda ko'pchilikka foydali bo'lsin degan maqsadda Muraviyalarda video qilyapmiz. Qo'qon shahriga keldik. Xudo xolasi juda ko'pchilikka foydali bo'ladi. Kommentariyalarda va o'zimga juda ko'pchilik telefon qilib, aka usti yopiqlardan bormi? Issiqqina, misol aqabaqa yuk toshiganda so'qatmagani deyishdi. Barcha qulayliklar bor, juda ham komfort. Video davomida narxlari, dastavkalari, prava kerakmi, kerak emas, barcha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'ling, shunda doim zo'r videolarni tomosha qilib borasiz. Like bosishni unutmang. Boshlaydi videolarimiz. Jon aka, bo'lsam bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bu murabbiyimiz qanaqa bo'lyapti aka hozirgi kunda? Xo'p, kilometri, ko'tarish vazni. Bulo akajon 30 kilo yuk ko'taradi. Aha. Xo'p, bitta zaryadkada 60-70 kilometrgacha yuradi. Aha. Xo'p, bularimiz ichida pechkalari bor ekan. Ha, demak, hozir qisht kunida, qisht kunida ham pechkalari ham bor mana. Pechka, magnitofon. Aha. Xo'p, yozgi ham sharoit bor, ventilyator, tomda luk, luklari ham, hammasi sharoitlari bor ekan. Bundan tashqari qancha oladi dedingiz yuk? 60 kilo yuk olaveradi aka. 60 kilo yuk olaveradi, bemalol. Keyin bu ko'tariladi ham aka. Ko'tariladi ham aka bular. Hozir ko'tariladi ham. Aha. Ko'tarib ko'rsatib beraveringlar. Mana do'stlar. Ana, bemalol ko'tarsa ham bo'ladi. Mana aka. Akkumulyator 5 tali. 5 tali akkumulyator. Bemalol 60-70 kilometrgacha yuraveradi. Shu yuki bilan ham o'sha kilometrda yuraveradi. Bular ham yuraveradi. Xo'p, endi bularga prava kerakmi, kerak emas? Yo'q, aka, bularga prava shart. Prava shart bo'lsa, hozirgi kunda narx nechib bo'lyapti aka? Hozirgi kunda aka skidka qilib qo'yganmiz, 1950 dollar qilib beryapti. 1950 dollar qilib berilyapti. Xo'p, undan tashqari usti ochiqlari ham bor aka. Usti ochiqlarimiz bu 1.5 tonnaliklarimiz bor aka hozir. Bularda 70 kilometr yuradi aka, bularda ham narxi skidkada 1400 dollar qilib beryapti. Aha. 1400 dollar qilib berilyapti. Qancha yuk olardi? 1.5 tonna yuk. 1.5 tonna olaveradi. Bortini 2 metr bo'ladi bularga. Balonlari Damas balon choradi, 12 balonlari bo'ladi. Damas balonlar qo'ysa bo'laveradi. Bemalol qo'yish kerak. Bobo aka, zakaz qilishadigan bo'lsa, usti kabinani ham qilib beraverasiz. Kabinani ham qo'yib beraveramiz. Addenni kabinalarimiz bor o'zimizda. Ulari addenni summa bo'ladi. Aha, addenni hisoblash qo'yib beramiz. Bu bir tonnaligimiz akajon. Aha. Xo'p, bir tonnaliklar narx hozir bular aka 1300 dollar bo'lib qoldi aka. Aha. Xo'p. Bunda ham 5 ta 6 ta akkumulyatorli bu bir tonnamiz. Xo'p, to'rtta resor qo'shimcha amortizatorlari bor aka qayda. Bunga ham shu Damas balon choradi. Balon katta sheroki balon qo'yilgan bularga. Xo'p. Hozirgi kunda aksiyada nechi pul? 1300 qilib beryapti. Bular 1500, 1550 dollar. Bunisi 1700 dollar sotilgan motorlar. Hozir hammasi yangi yilga skidka qilib berildi. Skidka qilib berildi. Bundan tashqari bag'da kichikroqlar. Bag'da 400 kiloligimiz bor. 500 kilo, 600 kiloliklarimiz bor. 400 kiloliklarda 1100 qilib qo'ydi aka. 500 kiloliklar 1200, 600 kiloliklarimiz 1250 dollar. 600 kiloliklar hammasi yangi fasonda aka. Yangi fasonda. Parkovka, markovkalari bor. Xo'p, aka kelishadigan bo'lsa, adresni aniqroq tushuntirib bersangiz. Xo'p, bu Yangi bozor taraf 65-chi avtobazani oldi aka. Aha. Bag'dan kelishi Chorsu tarafdan kelishi, Chorsu tomondan kelishdi. Elektromashni yonida dedi-ku. Aha. Do'stlar, endi sizlarga ichkariga bir kirib, batafsil yana ko'rsatib o'tamiz. Jon aka, endi bu ichkarida viberlarimizni. Bular viberlarimiz. Aha. Xo'p, bu taraf skuterlar aka. Skuterlar ham yosh bolalardan boshlab kattalargacha, kattalargacha bor aka. Xo'p, bu tomondagilar bo'rovlarimizni ranglari ranglarida bor. Aha, mana do'stlar, ranglarini ham tanlasalar ham bo'lar ekan mana. Bemalol qaysi rang yoqsa, o'sha rangdan tanlasalar ham bo'lar ekan.
bu tomonda ham. Aka, hozirgi kunda Qo'qonda bozorda oldi ko'rdim, juda ko'pchilik yaxshi daromad qilyapti ekan, yuk tashib. Sizlarda yaxshi bo'lyapti. Demak, rasxodlardan tashqari 100 ming topadi. Bemalol. Endi bunda ham rasxod qanaqa? Nima deydi? Tok rasxod ketadi, to'g'rimi? Bizlar ham katta uydan, chotchidan tokam tortmaydi, aka, bular. Aha. Tortsa shu 15 millicha tortsa, aka. 15 millik ko'pi bina endi o'rtacha hisoblaganda. 15 millik rasxod. Aka, bemalol 150 ming pul topaveradi. Ha, demak, bemalol 150 ming topsa bo'ladi. Zakaz qancha ko'proq klient qo'ysalang, daromadlaringiz shunga qarab ko'payib boraveradi. Xo'p, bundan tashqari bu baliqchiligiga moslashgan. Baliqchiligiga moslashgan, aka, baliq, suv, shuna narsalarga moslashgan, aka. Bunda ko'proq baliq sotayotganlar, hali do'konga olib borgani, ichiga solib, shuna narsalarga ishlatishyapti. Bu 2 kilogacha ko'taradi. 2 kilogacha ko'taraveradi. Bitta zaryadda bu ham 80 km yuraveradi. 80 yuraveradi mana. Xizmat xudo xolasi yaxshi, aka. Xizmat bexijolat. Xudo xolasi bexijolat. Bizda elektron narsalarga hammasiga servisimiz bor. Bular zapchasini ham olib kelamiz, zapchasini ham sotamiz, o'zimizda bor. Xo'p, endi nechta pul hozirgi kunda? Bular 1100 dollar. 1100 dollarda. Aksiya narxida. Xo'p, 3 g'ildiraylik. Bu 3 g'ildiraylik akkumulyatorli velosiped. Bu aka, yosh kattalarga ko'proq. Bunda jismoniy harakat qilsalar ham bo'laveradi minib. Charchab qolsalar, gazni ham bosib ketaveradilar aka. Bu 40 km/soat yuradi. 40 km/soat yuradi. Bular narxi ham 400 dollar bo'lib qoldi. Ham bunda skorisi bor, 7 skorli velosiped qilib minganlarning 7 skori bor. 7 skori bor. Bundan tashqari orqasiga ham bemalol narsa solib olsalaring ham bo'ladi bagajga. Biroq farqi orqa balondan tortadi aka, oldi tortmaydi. Hali bir xillar oldi tortadiganlar bor, u bir tarafga tortib yuradi. Bunlardan emas. Bunaqalarda yaxshisidan-da. Xo'p, bundan tashqari yosh kattalarga ham, kattalarga, hojatxonalarga bu skuterimiz, masjidga qatnagani, hali muvozanat saqlagani, bular yaxshi sedinalar, hozir bu surilgan holati, bu orqaga surilgan holat, uch xil rasvetkasi bor. Uch xil bo'ladi. Bitta zaryadda 70-80 km yuradi bu ham. Keyin hozir Odiljon aka juda ko'p joyda ko'rib qoldim. Ayollar ham bolalarni bemalol bog'chaga olib chiqib olib kirishyapti ekan. Ayollar ham minishyapti aka bog'chaga bolalarni. Hech qanaqa yomon tomoni yo'q. Bemalol ayollar bolalar bog'chadan erini kutmaydi yo boshqa qilmaydi, kech qolib ketmaydi. Bolani bemalol tashlab ertakunda olib kelishyapti ekan. Narxi necha pul qilib beryapti? 800 dollar qilib beryapmiz bular bilan. Juda ham narxi ancha tushibdi ekan. Birinchi kunlik videoda ancha narxlar skidka bo'lyapti ekan. Xo'p, endi undan tashqari chiroyli yangi fasonlarimiz kelibdi aka, yangi dizaynlar. Bu skuterlarimiz 600 dollardan qilib beramiz aka, bulardan skidka qilib qo'yganmiz. Bular 750-800 dollarlik skuter edi. Xo'p, mana bularni aka 700 dollardan qilib beramiz. 700 dollardan qilib beriladi. Juda ham zo'r narx do'stlar. Hozir-hozir bemalol olib qo'ysalaring bo'ladi. Hozir olib yozda haydasam bo'laveradi. Bemalol aka, olib boramiz. Hozir pul bo'ladi. Yana sezonda narxlar oshishi mumkin. Sezonda aka narxlar mana shular 850-900 dollarga ko'p tushadi. Demak, so'zsiz narxlar oshadi aka. Xo'p, olishadigan bo'lsa, bitta zaryad qo'yishganda qana zaryadga qo'yishadi aka? Bitta zaryadga aka Suxoydan chiqquncha 12 soat, mana hozir Suxoydan chiqarib zaryad qilyapmiz. To'lgandan keyin 7 soat, 8 soatda to'laveradi. 7 soat, 8 soatda to'laveradi. Xo'p, undan tashqari do'stlar, mana juda ham ajoyib velosipedlarimiz. Bu yangilik keldi. Yangilikli. Buni akkumulyatori kattaroq. Kattaroq. 40 km, 45 km yetadi bitta zaryadda. Bu akkumulyatori shu uyga olib kirib qo'ysa ham bo'laveradi, chiqarib qishki kunida. Sovuqda uyda ham zaryad qilishaveradi. Sidina turadi. Xo'p, tablolari. Buni keyin oldi qulupi ham kodli. Ha, demak kodli qilib olsa ham bo'laveradi. Kodli qilib olsa ham bo'laveradi. Narxi necha pulmi? Bular aka 450 dollar kelishtirib beramiz. 450 dollar narxini kelishtirib qilib beriladi. Xo'p, qancha yuk olaladi, ko'tariladi vez? Bu 200 kilo ko'taraveradi. 200 kilo bemalol ko'taraveradi. Yosh kattalarda vez bo'la olaveradi. Xo'p, bu skuterlarimizchi? Bu skuterlarimiz aka 320 dollardan rasvetkalari. Bular 12 akkumulyatorli, 40 km yuraveradi bitta zaryadda. 40 km yuraveradi. Arqa qatordagilar 400 dollarlik skuter, ular 20 akkumulyatorli 60-70 km yuraveradi bitta zaryadkada. Uni ham orqasidan rasvetkalar. Hozirgi kunda tumanda yursa qiynalishmaydimi aka? Yo'q, aka, bular hammasi stoplari mana ko'rsangiz, lupali aka. Lupali. Letionadi. Letionadi, demak, unchalik qiyinchilik bo'lmaydi, Xudo xolasi, qiyinchilik bo'lmaydi. Mana do'stlar, bu bo'limimizda assortiment ko'ryapsizlar. Bemalol o'sha videoda ko'rgan narsangizni Telegram orqali yo WhatsApp orqali yozib tashlasangiz ham
Osha aytganingizda qa chiroyli qilib beriladi. Endi keyingi bo'limga kiramizmi aka? Odiljon aka, unda nimalar bor ko'proq? Unda skuter, yosh bolalar uchun. Bolalarga sam aka. Aha. Kaleskalarimiz. Xo'p. Keyingi do'kaniga kiramiz. Do'stlar, mana biz keyingi do'konimizga kirdik. Keyingi bo'limga juda ham assortiment ko'ryapsizlar ko'p. Yangi yilga va boshqa kunda tug'ilgan kun, xursandchilik kunlarida jiyaningizga, bolalaringizga sovg'a qilaman. Siz juda ham sovg'a bob narsalar ko'p mana. Samokatlar, vespetlar, mashinachalar, misol 100 mingdan boshlab 200 ming, 300 ming har xili bor. Albatta, sifatiga qarab turib, bemalol bitta podarkaga qilsangiz bo'ladi, arziydi mana. Sizlarga endi bir boshdan narxlarni tanishtirib o'tamiz. Mashinachalar qanaqa endi? Xo'p, bularimiz aka 300 ming so'm. Qayerga batareyka qo'ysa, svetlar yonib, svetlar yonadi. Samokatlarimiz, o'g'il bolalarga, qizlarga, bular har xil rasvetkalari, har xil fasonlari bor. 250 ming so'm. Bu skuterimiz kattalardiki aka. 700 dollarlik, bitta zaryadda 50 km yuradi, tezligi 70 ga chiqadi. 70 ga chiqaveradi. Bunisi 300 dollarlik. Bu o'rtacha tezligi 35-40 km yuradi, tezligi 20 bo'ladi aka. Hozirgi kunda juda ham ko'p joyda probka ko'payapti, demak ishga borib kelgan bemalol yetadi aka. Shunaqalarga yaxshi aka, men probkalardan bemalol arasida o'tib ketaveradi. Xo'p, endi vespetlarimiz necha puldan boshlab necha pulgacha? Mana shular 500 ming so'mdan aka, fasoni har xil, xolaganlarni tanlab olib ketish kerak. Ha, demak, xolaganlarni tanlab olib ketish kerak mana. Do'stlar, fasonlari bor. Samokatlarimizchi aka? Samokatlar aka 100 mingdan boshlanadi, 250 minggacha samokatimiz. 250 minggacha ketaveradi. Tanlab olish holatiga qarab beraveramiz. Chiroyli qilib beriladi mana, do'stlar. Juda ham ko'p. Endi bu tomonda kattalar uchun vespetlarimiz aka. Bular tavoriy original vespetlar aka. Aha. Bularimiz 175 dollardan boshlanib, aka 500 dollargacha. 500 dollargacha ketaveradi. Tomizlari jipsli, hamsonda bular. Mana do'stlar, 500 dollarligi narik tomondagi ekan. 500 dollardan mana bular. Aha, mana do'stlar. 500 dollar bitta rossiyskiy velosipedlarimiz ham bor orasida. Tomizlari jipsli bo'ladi aka bularni. Har xil bor. Razmerlari 29, katta razmerlari ham. Sportivni original velosipedlar aka. Xo'p do'stlar, undan tashqari mana kolaskalarimiz ham bor ekan, bemalol ayollar uchun, bolalar uchun. Nechta puldan kolaskalar? Kolaskalar 450 mingdan 3 milliongacha. 3 milliongacha ketaveradi. Turetskiy kolaskalar ham bor. Aha, turetskiy. Undan tashqari yosh bolalar uchun hadamkalar ham bor ekan-a. Hadamkalarimiz aka 150 mingdan 300 minggacha boshlanadi. 150 mingdan 300 minggacha ketaveradi, sifatiga qarab turib, firmasiga qarab ketaveradi do'stlar mana. Juda ham ajoyib chiroylilari bor mana. Bunisi necha pul aka? Bular aka 1 million so'm. 1 million so'm. Xo'p, bularichi? Bular 100 dollar ro'yxatlar. Bular 100 dollar. Ha, demak, bemalol aqa-baqa tushib ketmaydi, o'qallarni o'tirsa bo'laveradi. Mana do'stlar. Undan tashqari assortiment juda ham ko'p. Mana bemalol shu videoda qaysini ko'rgan bo'lsangiz, bemalol telefon qilsangiz, chiroyli qilib beriladi. Albatta, Ravshan TV'dan oldimsiz, bonuslar bo'ladi. Eng qizig'i do'stlar, juda ham katta aksiya ketyapti ekan, bonus qilib berishyapti ekan shu yangi yil arafasi. Keyin sezonda narxlar juda ham oshib ketadi. Shuning uchun puli borlar bemalol olib qo'yasizlar, tavsiya qilaman, bemalol olib qo'yib, yozda maza qilib haydasalaring bo'ladi. Nomerlarni qoldiramiz, adreslarni qoldirdik, bemalol telefon qilsalaring chiroyli qilib beriladi. Kanalimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz, keyingi videolarda to'g'rilab ketishga harakat qilamiz.